Alaykum assalom, va alaykum assalom. Yaxshimisiz, jonim mani asalim? Esimni uqtirib oldingizmi? Esli, qutli, aqlli, hushli, ilmli, bilimli qiz bo'lsin, ilohim. Tabriklaymiz. Tabriklaymiz. Qo'shni bilan bergan bo'lsin, iloyim, farzandim. Tabriklayman, aylanib ketay. Qurgan kunlaringiz bilan noroq bo'lsin, noroq bo'lsin. Dildora, orqamdagi sovg'alarni ham olib ber. Xo'p, bola, Ham tug'ilgan kuningizmi? Mana sizga. Ham молодец. Voy, молодец. Qo'shaloq bayram ekan bo'lmasam. Qo'shaloq bayramlaringiz muborak bo'lsin. Sog'lik ham, Mahalla nomidan salomat bo'ling. Sog' bo'linglar. Raisimizni nomlaridan. Meni ko'tara olaman. Assalomu, yaxshimisiz? Yaxshi, shukrona kuningiz bilan tabriklayman. Sog' bo'ling. Mana umringiz uzoq bo'lsin. Bunaqa yoshlarni ko'pini ko'rib yuring. Qo'yib turamiz. Qo'yib turamiz. Oilalarim, bu oilalarim. Qo'yib turing, qo'yib turing. Ha.